Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Men savolni berasizlar. Men erim bilan ajrashmadim va erim bilan ajrashish niyatim ham yo'q. Kutayotgan bo'lsangiz, boshqa qilgan ishingiz bo'lsa, shu bilan shug'ullanaveringlar. Nima, ayol kishini oilada boshqa qilgan ish yo'qmi? Ayollardan emas, erkaklardan ham shunaqa savol yozasizlar-da. Men hayron qolganman, bor o'g'il bolalar, erkak kishi boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Shunaqa savol yozishdan ayollarga. E, bu g'alati narsa-yu. Qanaqa qilib men erim bilan ajrashaman? Men bir oy to'yimga hali bir oy ham bo'lgani yo'q-da. Sizlar farzand tarbiyalasi bilan shug'ullaninglar yoki boshqa bir to'garinglarga boringlar, miyinglarni sal chalg'itinglar. Shunaqa qiziqayotgan g'iybatchi opa akalarimizga yoki ukalarimizga tegishli bu gapim. Men ajrashmayman. Oilamni yaxshi ko'raman, erimni yaxshi ko'raman, qaynona qaynotamni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Hamma oila a'zolarimni yaxshi ko'raman. E, bu narsani kutmanglar. O'zingizlar uchun bitta boshqa erimni topinglar. Agarda men erimni har kuni istoriya videoda qo'ysam, rasmni qo'ysam, eriz dayusmi yoki eriz maqtamasmi deysizlar. Men jimgina baxtli bo'lishni xohlayman, ko'z tegishini xohlamayman. O'zingizlarga boshqa erimni topinglar, iltimos. Menga bunaqa savol bilan murojaat qilmanglar. O'zingizlarni oilangiz bilan shug'ullaninglar, o'zingizlarni farzandingiz bilan, eringiz bilan, ayolingiz bilan shug'ullaninglar. Iltimos, birovning hayotiga bunaqa negativ bilan qarab